Nima uchun aynan oltin g'ildirak? Insoniyat tarixi g'ildirak ixtiro qilingandan keyin tubdan o'zgargan. Bu shunchalik muhim ixtiroki, insoniyat tarixi g'ildirakgacha va g'ildirakdan keyingi davrga ajralgan. Undan keyin ham tarixda insoniyat uchun muhim sanalgan ixtirolar bo'lgan. Shuning uchun biz oltin g'ildirak deb nomlangan mukofot ta'sis qildik. Ushbu mukofotga erishish uchun har bir ishtirokchi insoniyat uchun muhim deb hisoblangan 3tadan ixtirolari bilan o'zaro bahslashadi. Demak, assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, assalomu alaykum. Bizni jonli ko'rishga tashrif bergan hurmatli muxlislar, bu oltin g'ildirak navbatdagi soni. Bugun men Islom Karimov, Abdullajon Yusupov birgalikda bugun biz hakamlik qilamiz ajoyib ikkita jangchini jangiga. Tanishingizmi? Bir sigara ekanmi? Va ismini ham bilasizmi? Aytaman, afsuski hakamlar hayoti mumkin emas hech kimni tanishi. Jamshid gapirganda orqasida turadigan bola-ku. Это Jamshidni bonusi. Yaxshi, yaxshi. Subyektiv. Jamshid appendizit bo'lganda mana shuni kesib olish kerak. Men hammani xafa qilaman bugun. O'zi bilmayapti. Sizlar bilan birgamiz lekin. Ha, bo'lam, hamma sizni xafa qilyapti. Bu ehtiyot bo'ling. Bo'ldi, bo'ldi. Bugun biz Abdullajon Yusupov bilan birgalikda hakamlik qilamiz. Ikkita jangchi bor. Ular ixtirolarni olib kelgan. Как будто o'zlari ixtiro qilgan. Ilm-fan ritsarlari deylik. O, ilm-fan ritsarlari bugun jangga kirishadi. Da. O'zicha o'tsa shu gapga. Yo'q. Bu maksimal ritsarni yuzimasku. Da. Achkidagi ritsar tasavvur qilyapsizlar, mana uni yopsa terlashi boshlaydi. Bu takoy Netflix olgan ritsarda. Takoy pokistonlik o'ynagan. Bugun bizda birinchi ishtirokchi Mirshakar Fayzullayev, olqishlab qo'yamiz. Bu men. Va sizga qarshi bugun ajoyib. Menga qarsangiz, ikkinchi ishtirokchi degan. Opponent. Ya, ikkinchi ishtirokchi. Ya, navbatdagi birinchi ishtirokchi. Yana bitta birinchi ishtirokchi. Yana bitta birinchi ishtirokchi. Nozim Zafariy, olqishlar. Boshlaylik. Shunaqa deyshotdi. Ya, bular shoshyapti. Sizni vaqtingiz bemalol, ishingiz yo'q-ku baribir. Subyektiv ketdi. Ну, как будто субъектив пайтыда ими ещё бороды, да? Jamshidga hamma gapni o'zingiz aytasizmi? Men ketdim, da. Menimcha Jamshidga ham o'tirgan. Biz bir jamoamiz, biz birganmiz, bizning yutug'imiz, har birimizning yutug'imiz. Bular har oy bir kun jamoamiz edi, oylik tushganda. Tuku nimaga sizga SMS keladi, bizaga rahmat. Xo'sh, so, kim birinchi boshlaydi? Mirqobil Mirisupov. Yoshi katta kim oranglarda? Bu kattaroq oyga. Qani? Yoshi katta inson. Pasportingizni. Ishonmadim jo'tani. Men boshlayman. Siz boshlaysiz. So, men boshlayman. Demak, bizda birinchi raund va so'z navbati Mirshakar Fayzullayevga. Bong. Rahmat sizlarga. Rahmat sizlarga va men olib kelgan birinchi ixtiro bu kulgilik dual show. Ну как, ixtiro? Kulgilik dual show juda ham zo'r ixtiro. Shunchalik zo'r ixtiroki, qayerdadir bitta nozim buni ko'chirish kerak. Va bu haqiqatan zo'r ixtiro, chunki 100 minglab tomoshabinlar adashmagan bo'lardi. Men pluslarini aytaman, insoniyat rivojlanishiga kulgilik dual show'ni qo'shgan hissasi. Birinchidan sabrli. Kechirasiz. Rostanmi hozir? Rostan. Birinchidan savol Rostan kirdi. U ixtiromi? Ixtiro bu. Kim o'ylab topgan-ku, to'rt odamni yig'ib savol berib pul ishlashni. Bu obyekt emas, ushlab ko'rsa. Ixtiroda qanaqadir sistemalar, hamma ixtironi ham ushlab ko'rib bo'lmaydi. Misol uchun. Ну, короче, ushlab ko'rib bo'lmaydigan ixtiro. Rentgen. O'sha savolimni ikkinchi marta beraman, o'zingiz ishonmasmi shu qanday? Ha, men 100% ishonyapman. Rentgen ushlab ko'rib bilasanmi? Tak, shakar sirpanish arafasida. Yo'q. Men sirpanish arafasida emasman. Kulgilik dual show bu juda ham zo'r ixtiro. Birinchidan, bu insoniyat tarixida qo'shgan eng katta hissasi bu sabrliroq bo'lishni o'rgatdi.
Ikkinchidan, demak, o'zingizning proyektingizni UzAuto Motors bilan tenglashtiryapsiz, to'g'rimi? 9 oy o'tgan sababli. Bu mening proyektim emas, umuman. Men shunchaki fanatman bu proyektga. Okay. Da, men shunchaki fanatman. Bu shunaqa zo'r ixtiroki, qanchalik yomon boshlovchi bo'lmasin, baribir ko'rging keladi. Bu shunaqa zo'r ixtiroki, bilasan, keyingi son hech qachon chiqmaydi, baribir kutasan. Bu shunaqa zo'r ixtiroki, hech kim senga va'da bermagan, lekin umid bor. Bu xuddi birinchi muhabbating erga tekkanday gap. Baribir kutasan. Yoki ne takmi? Вот, mani taklifim kulgulik to'l show eng yaxshi ixtiro insoniyat tarixida. Bo'pti, xo'sh, insoniyatga u nima berdi? Insoniyatga bu ko'plab yumoristlar aqllilik qilish uchun joy berdi. Imkoniyat. Imkoniyat. Ikkinchisi yoqmayapti. A? Ikkinchisi yoqmayapti. Qaysi ikkinchisi? Aqllilik qilish uchun joy. Nimaga? Sizlar joyingiz yo'q shuning uchunmi? Yo'q, aqllilik qiladigan faqat bular bo'lish kerak-da. A, aqllilik qiladigan faqat bular bo'lish kerak. Demak, kulgulik to'l show bu eng yaxshi ixtiro. Chunki shu vaqtingizni sizlar boshqa show ko'rishga ham sarflashingiz mumkin edi, lekin vaqtingizni foydali o'tkazyapsizlar. Sizlar qanchalik odam sizdan ham ko'ra ahmoqroq bo'lishi mumkin, bilyapsizlar. Ne, как будто gap aylantirayotganga o'xshayapsiz. Ne, kulgulik to'l show, mana taklif. Это не как будто, это реально. Да, это реально так, да. Xo'sh, kulgulik to'l show ga qarshi nimangiz bor? Ya, kulgulik to'l show ga qarshi. Demak, Nozim Safariy kulgulik to'l show ga qarshi, ko'ramiz oxiriga. Kulgulik to'l show ga qarshi mana faqat dangasaligim bor. Yagon argumentim. Bu yerda hozir hammamiz sezapmizki, Mirshakar qanchalik populistlik qilib, men sizlar taraf, men xalq taraf deyishiga qaramasdan, hech qanday tayyorgarlik bilan kelib mana shu yerda o'tirib, kulgulik to'l show deb sizlarga behurmatlik qilyapti. Buni juri ham inobat qilib qo'yish kerak menimcha va sizlar ham na usmatayte. Na usmatayte. Почему усы вот тут? Ilgari uslar bu yoqacha ketgan-ku, pakin bard bo'ldi. На усмотайте. Вот тогда вот тут. Вот. Xo'p, mana sana ixtiroying bo'yicha yagona savolim. Praktikki amaliyotda u qanday foyda beradi? Misol uchun kulgulik to'l show chiqqan kunlari men yaxshi uxlayman. Nega YouTube'da yoqib qo'yasizlar, uxlaysiz? Bormi sizlarda ham shunaqa narsa, kim YouTube'dan nimadir qo'yib uxlaydi oraylarda? Yoki hamma prem baxtlimi? Ну вот. Mani boshqa savollarim yo'q. Nima? Javob qoniqarlimi deyiladi? Yo'q, shu qoniqarsiz javob ham, tanlagan temasi ham, o'zing tutishi ham, вообще kiyinishi ham, o'zi. Men buni bir yutda keladi deb o'yladim. O'zi bu narsani ilgari ham aytmoqchi bo'lganman, tutruqsiz odam prostada. Bitta plus soqolini olgan esi yotakman. Ha, soqolini olgan pokistonlik ritser. Raju bu palapesh. Bapesh, tojikcha ketdi yo'q. Bapesh. Men jiddiy mavzu olib keldim. Men olib kelgan mavzu bu insoniyat tarixidagi qaysidir ma'noda eng qadimiy ixtirolardan biri. Va hozirgacha yashayotgan, har xil ko'rinishda yashab kelayotgan bu tasviriy san'at. Все yutdingiz, tabriklayman. Rahmat. Stakan desangiz yutib ketardingiz, aka, xavotir olmang. Bunaqa ja aqlli bo'lish ham kerak emas edi. Tasviriy san'at o'sha insoniyat g'orlarda yashab yurgan davrlarda ham voyey. Hali g'ildirak o'ylab topilishdan ham oldin. Voyey. Hali o'sha go'sh, pishgan go'sh iste'mol qilishdan ham oldin, olovdan ham oldin g'orlarda tasviriy san'at chizgan. Tasviriy san'at men hozir lekin kechirasiz, ularni jiddiy ketaman, lekin qarashi kulgili bo'lmaydi o'zi. Hozir ularni tasviriy san'at demaylik, g'ordagi odamchalarni ko'rganmiz-ku, prosta rasm deylik. Lekin qo'shilaman-da, lekin san'at emas. Uni mana kalaka malaka. U payt yozishni bilishmagan-da, rostdan tasviriy san'at prem. Ne, ular uchun, biz uchun hozir san'at emas-ku, yillar o'tdi, u qimmatlashish kerak, naborat arzonlashib ketyapti. Yo'q, lekin hozirgi zamonaviy san'atga qaragan g'ordagidan ko'ra yomonroq daje. Da, qo'shilaman. Yaxshiroq chizilgancha hozirgi zamonaviy san'at asarlaridan ko'ra. Biz o'rtani olaylik. Mayli, men fikrimga yakun yasaymanda, aytmoqchi bo'lganim shuki, insonda abstrakt fikrlash, abstrakt tasavvurni hosil qilgan. Sal aqlliroq javob bering. Keyin safarsam qani zo'r ishlayotdi. Zamonaviy terminlarni qo'shing, IT deng orasida biror nima deng-da. Qarasiz, hozir hal qilyapti. Har daqiqada bitta termin degan foyda bor. Shakar, o'shandan foydalan. Har daqiqada bitta termin. Mana kulgulik to'l show ham odamlarda abstrakt umidlar shakllantirgan. Abstrakt umidlar bor-ku, qachondir chiqadi degan, to'g'rimi? Va abstrakt fikrlash insoniyatni qayerga olib bordi? Abstrakt fikrlash jarlikka, o'zi bilan o'zi xayol qilish. Yoshadi. O'zi bilan o'zi xayol qilish, g'ibat qilish, birovni orqasidan gapirish. Tak, pulchaycha g'ibat tasviriy san'atdan kelganmi? Qaysidir ma'noda shunaqa desam bo'ladi. O'zaro ittifoq qilish imkoniyatini bergan va undan tashqari tasviriy san'at sabab insoniyat o'sha abstraktsion tasavvur orqali falsafaga erishdi.
Falsafa esa bu nima? Kereksiz falsafa bu nima? To'ppa to'g'ri. Barcha fanlarning otasi. Tasviriy san'at bo'lmasa, falsafa bo'lmasdi. Falsafa bo'lmasa, matematika bo'lmasdi, fizika, ximiya ishlasa bo'lmasdi. Yo'q, menimcha falsafa prosta bizani kursdan kursga qoldirish uchun o'ylab topilgan fan. Takoy falsafa nimaga kerak? Bu fanlarning otasi. Nu, takoy yomon ota. Undan tashqari rasomchilik, rasm chizish, tasviriy san'at bu oilalarni mustahkamligiga ham yordam beradi. Qo'ysangiz, endi ko'rganmiz ba'zi rasmlarni oilalarni prem mustahkam qiladi. Misol uchun mana shu bolangiz injiqlik qilyaptimi? Bolangiz tixirlik qilyaptimi? Uring rasm bilan. Uring nima deb? Rafaelni rasmi bilan deb. Yo'q. Bolangiz sizga xalaqit beryaptimi? Reklamalarga ovoz bermagansiz. Muhabbatingiz so'nyaptimi o'zaro ayol va erkak o'rtasidagi? Unda siz unga flamaster va qog'oz olib bering. Bo'ldi. 2 soatki bola yo'q uzi. Tak, muhabbatni qanday qutqaradi flamaster? Flamaster emas, 2 soat bolaning yo'qligi muhabbatni qutqaradi. Muhabbatni qutqarib qoladi. 15 minut yo'qligi ham qutqaradi. Chunki tasviriy san'at sabab bitta bola 2 soat jim turgani uchun ukalik bo'ladi. Singillik bo'ladi. Qarindoshlar ko'payadi, demografiya oshadi, O'zbekiston iqtisodiyoti boyib ketadi va biz hammamiz farovon yashaymiz. Anaqa juda cringe eshitdilar, lekin haqiqatda. Ну, g'oyalarida jon bor menimcha birozgina. Takoy, hatto motivatsiyasi bor, tushunyapsizmi? Ishonchi so'nmagan hali. Yaxshi. Yo, sizlar aniq ishonasizlarmi bizani farovon yashashimiz tasviriy san'atga bog'liqligiga? Uni qolgan narsalarga ham ishonib ko'rdik, bunga ham ishonib qo'yaveraylik. Balki. Sizdan g'alati eshitdilar ekan. Mendan hamma narsa g'alati eshitdi. Tasviriy san'at, prem tasviriy san'at. Ne, давайте вот uchta aniq fakt ayting. Men uchta aniq fakt aytdim. Kulgilik to'lchoni insoniyat tarixiga qo'shgan hissasi. A, вот tasviriy san'atni aniq insoniyat rivojiga qo'shgan hissasi uchta. Ha, sen prem anig'ini aytding, to'g'rimi? Men aniq narsa gapirmadim. Sizga hammasi abstrakt. Вторая лекция пошла. Sani bitta aniq fakting ham abstrakt edi. Rasomchilik? Yo, men rasomchilik rivojlansa, kesishga sotyapti odamlar, flamaster sotyapti, qog'oz sotyapti. Odamlar tirikchilik qilyapti-da. Kulgulik tuvaldan biror ta tirikchilik qilmayapti, ishoninglar menga. Bu dashi boshlovchisi ham. Shu uchun chiqmayapti kulgulik tuval, puli yo'q. Islomni donat qilib beringlar shunga. O'lmanglar, e? E? O'lmanglar. Ana o'lma, berib tur koptoq yeng deydi-ku. Vot, islomning fikrlarini ozgina ochib, batafsil ustiga gul qo'yib tushuntiraman. Bu o'zi gulmasmidi ochilgan paytida. Lekin gulni ham kesakday qo'ydingizda. Hozirgi mavjud barcha san'at turlari tasviriy san'atdan kelib chiqqan. Arxitektura, kinematografiya, haykaltaroshlik, teatr, kibersport, stand-up, barbar birinchi san'at bu. Da, birinchi hazillarimni chizaman men ham. Vot. Ana qo'zichoq haqidagi hazilim chizilganida birinchi. Ha, birinchi marta qizil flamaster kerak bo'ldi. Agar tasviriy san'at bo'lmasa, yumoristlar ham, qiziqchilar ham bo'lmasdi va biz hammamiz yig'lab yurardik-da, qiziqchilar yo'q, nima qilamiz? Qayg'uda, hech kim kayfiyatimizni ko'tarmaydi. Qiziqchilar bo'lmasa, Ahad Qayum bo'lavarardi. Ahad Qayum u menimcha dunyo yaralishidan oldin ham bo'lgan. U prosta chetda turgan, atrofida planetalar paydo bo'lgan uni. Birinchi suvdan chiqqan baliqlar, "Iy, Ahad Qayum-ku" deganmi? Yo'q, degan qatib kirib ketgan. Sen o'ylaysan, nimaga dinozavr yo'qolib ketdi? Birinchi baliq suvdan chiqsa, Ahad Qayum, "Endi keldingmi?" degan. Ya, bitta idea bor, eshitasam degan. Xiyonatkor baliq deb. Birinchi suvdan chiqqan baliqlar sasiq bo'lmagan? Planktonni sevib qolgan kit. Shunaqa nimalar bo'lardi. Seriallar bo'lardi unda. Balshoy Uzrivdagi muhabbat takoy, a? Так получается, siz fikringiz bo'yicha kinematograf tasviriy san'atdan chiqqan bo'lsa, Ahad Qayum kinolari ham tasviriy san'atdan chiqqan, a? Ahad Qayumni aytdim-ku, bo'y Ahad Qayum undan oldin ham bo'lgan u. Tushunasam? Вообще, Ahad Qayum bu даже bu shaxs emas. Bu diagnoz. Ahad Qayum bu. Takoy, doktor chiqib, sizga yomon xabarim bor. Sizda Ahad Qayum aniqlandi. Ну, davolasa bo'ladi. Всё, demak, va yana bitta. Tasviriy san'at fikrlash xilma-xilligini oshiradi. Kreativ, fantaziyani paydo qiladi. Misol uchun, yo'q narsani sen kallangni olib chizasan, miya hujayralaringni majburlab ishlatishga majbur qiladi. Yo'q, bo'lmasa chevoy-poygular bo'lmasdi hozir. Yo'q narsani kallangdan olib chizishni buxgalteriya o'ylab topmaganmi?
Yo'q, uni menimcha O'zbekiston Moliya vazirligi o'ylab topgan. Nu, buxgalterlar. Men sizga aytmadim. Men prosta buxgalteriya dedim. Bu siyosiylashtirib yordi degan. Men o'zi siyosiylashdi. Keyin undan tashqari ko'plab ana bunaqa kasalliklar bor-ku, bolada e'tiborini jamlay olmaydigan, SDVG bor. Men hech qachon ishonishni maslahat bermayman. Ana unaqa kasalliklar bor-ku deb gapini boshlaydi odamga. Autistlar bor, o'sha ushlarga rasm chizish bu jiddiy faktor rostdan ham foyda beradi. Ularga osoyishtalik beradi. Bu rostdan ham, da. Xo'sh, kulgilik to'l show rasmchilikka qarshi. Так, qaraylar, bizda 3 ta ovoz bor. Juda qiyin tanlov bo'ladi. Ikkitasini yo'qotib qo'ydim deydi. Shu uchun bitta qoldi desam, yo'q, bizda 3 ta ovoz bor. Abdullajon, bitta sizda ovoz bor. Siz xohlagan ikki tarafdan bittasini tanlashingiz mumkin. Menda bor va muxlislarda bor. Qarsaklar orqali hal qilamiz. Demak, kim birinchi bo'lib ovozini taqdim qilishga tayyor? Savollaring bo'lsa berishingiz mumkin. Savolim yo'q. Hammasi ochividni. Так, kim bugun ertalab turib, biroz boshi bilan urushib qolib, kulgulik duolga ovoz bermoqchi? Qarsakchaliklar. Kim kulgulik duol taraf? Stop. Bu oldindan haqoratli taklif bo'ldi. To'g'rimi? Bunaqa bo'lish kerak emas. Siz neutral so'rashingiz kerak. Bo'pti, bo'pti. Kim kulgulik duol dunyoni o'zgartirib yuborgan va mana shunaqa shoular bizga ketmak kerak. Yo'q, bu haddan tashqari bo'rttirish. Prosta so'ra. Kim kulgulik duolga ovoz beradi? Demak, qaraylar, kim Mirshakar Fayzullayevning kulgulik duol show ixtirosiga ovoz beradi? Olqishlar kim? Kulgulik duol taraf. Yakkay yagona men qiladigan shouda. Qo'limdan keladigan bitta ishim shu. Boshqa ish yo'q. Shuni ham yo'qotib qo'ymay hozirda yutqizib. Texnik mag'lubiyat bilan Nozim Safari birinchi raundda. Kim Nozim Safarining tasviriy san'at ixtirosi tarafdori? Olqishlar. Bor, bor, sizlarda bor. Shuncha odam qarsa, qaysi birlaringni tizilgan rasmingiz bor? Menda, menda bor. Sizda bormi? Bu nima hayot rasmingizni chizdirgansiz? Na, skeda. Mani fikrim bo'yicha odam rasmini yo keyingi avlod chizdirish kerak, yoki o'zi notoshka. Siz rasmni chizayotgan paytingizda fotoapparat o'ylab topganligi haqida xabaringiz bormi? No, buni o'ylab ko'rishingizga 1 soat vaqtingiz bo'lganda. Na. Ya balki balki karikatura chizdirgandir. Ne, buni rostdan chizsa ham karikatura chiqadi. Da, da. Ya, bunga karikatura chizilsa, normal odamga ham qoladi. Men sizni xafa qilmadim. Mana u boshladi. Keling, boshqatdan qarsak chalamiz. Ha, bitta. Mani bilet saqlamaylar, Mani bilet kerak emas. Bo'ldi, jam. Abdullajon, marhamat, siz. Nimanidir hal qilasiz bugun, chunki subyektivda emas. Yo, o'zi. Rahmat, rahmat, rahmat. Da, sizda ovozingiz ko'p narsani hal qilishi mumkin. Man qolaman. U boshqa majlis. Shu Nozim aka? Konechno. Va men ham tasviriy san'atni boshida aytgandim. Tabriklaymiz. Birinchi raund 3-0 hisobida Nozim Safari g'olib bo'ldi. Tormor etildingiz. Men emas, kulgilik to'l show. Aylanib boramiz. Mana ko'rib turibsizki, kulgilik to'l show'ni Nozim Safari tormor qildi. Kulgilik to'l show'ni har bir taqdiridagi mana shu уничтожение полностью. Вот buni ham Nozim aybdor. Va qachondir kulgilik to'l show chiqadimi deb o'ylayotgan bo'lsangiz, biling Nozim uni o'ldirdi. Nozim yomon ona, o'zi tug'ib o'zi o'ldirdi. Да. Ну как, тугоб, кучерип. И вот, lekin High Mile Production sizlarga kulgilik to'l show'ni yangi sonlarini taqdim etadi. Biz Nozim bilan albatta kelishib olamiz va biz bu o'lik show'ni qayta yana tiriltirishga harakat qilamiz. Bizdan unaqa bo'ldi. И вот, chiqadimi yo'qmi? Hozirgi harakatlaring lekin tiriltirishga hech xizmat qilgani yo'q, lekin. Hay. Chiqadi, kulgilik to'l show chiqadi. Faqat qachonligi aniq emas. Keyingi oy deb qo'yib, всё. Qachon ko'rsam ha? Yo, kelasi safar. Kelasi safar. Ne, chiqadi kulgilik to'l show chiqadi. Bo'ldi, demak bizda 1-0 oldinda Nozim Zafari. Demak siz o'sha ixtiroda qolasiz. O'sha ixtiroda qolasiz. Demak, shu Nozim 1-0 dan boshlab turib yutqazish uchun. To'xtaylar. Bu hali birinchi raund. Davomida mana bu ikkita bo'yicha shunaqangi tortishgan qonli jang bo'lgan.
Sizdan mana shu jangni tomosha qilish uchun albatta savr oling. Savr bizni doimiy hamkorlarimizdan. Nimaga aynan savr deysizmi? Chunki video uzoq davom etgan. Qorningiz och qolib qolishi mumkin. Sizni chalg'itishi mumkin. Savr sineklari bilan esa doim siz o'zingizni band tutasiz. Ну, то есть oshqozoningizni demoqchiman. Ну, agar kechqurun ko'rayotgan bo'lsangiz, uxlashdan oldin ovqat ham zarar. Bu ovqat emas, bu shunchaki savr sineklar. San'atga savr kerak. Bizga esa sizni like-laringiz. Agar mana shu video naq 15 ming ta like yig'adigan bo'lsa, biz albatta Kulgulik Tual show'ni efirga beramiz. Aniq beramizmi? Men va'da beraveribman. Tuncha. Davomini ko'ramiz. Dahshat bo'lgan. İkinci ixtiro sifatida aytmoqchi bo'lganim, bu ish qilib nozim akaning ikkinchi qanaqadir ko'rsatuvlari emasmi yana? Nozimda yo'q. Chaqchaq podkast deb qolmay, iltimos faqat. Nozimni qo'shib bitta qanaqa ikkinchi ko'rsatuv. Ya, o'rtasini oldim mana. Ikkigacha to'g'ri bugun. O'rtasini oldingmi? Davayte, oke. Demak, menda ikkinchi ixtiro. Hey, das jurilazeli qapti. Da. Uzr, sizlar o'zingizlarni subyektiv ko'rayotganda his qildinglar. Menda keyingi ixtiro bu cho'ntak. Cho'ntak juda ham zo'r ixtiro. Cho'ntak juda ham zo'r ixtiro. Agar cho'ntak bo'lmaganda vrach sizni yaxshilab operatsiya qilmasdi. Steve Jobsga o'xshab prezentatsiya qilib bering cho'ntakni. Agar cho'ntak bo'lmaganda sizni iPhone solishga narsangiz bo'lmasdi. Da, cho'ntak bo'lib turib iPhone'ingiz bo'lmasligi mumkin, lekin umid bor. Umid bor. Paradoks nimada? iPhone oldingmi? Demak, uje cho'ntaging bo'sh. Aha. Na, solishga joy bor. Cho'ntak borki, olam munavvar. Jannat cho'ntakning oyoqlari ostida. Ne, tam boshqa narsa. 8-mart bugun cho'ntak jonlar bayrami. Ne, mana yo'q. Hayqiraman cho'ntak to'ridan. To'ldir degan ovoz keladi. To'ldir degan. O'na yerning otashqaridan hech bo'lmasa tikib qo'y. Degan nido keladi. Ne, cho'ntak, chunki men yozma ulgida yomon ko'raman, потому что cho'ntak kam. To'g'rimi? Telefon solasiz, kalit solasiz, boshqa qish maza, palto bor, cho'ntaklari ko'p. E, cho'ntak borki, misol uchun biz sumkaga pulimiz yo'qligini bekita olamiz. Cho'ntak bu rivojlanishga katta hissa qo'shgan. Har bitta qachondir sizning ixtiroingizni qo'llab-quvvatlagan odam nima uchun qo'llab-quvvatlagan? Chunki cho'ntagi bor. Cho'ntak va cho'ntak dardi. Cho'ntak etat yashirib qichitish vositasi ham. Ya, u yillar davomida keyin o'ylab topganmiz buni qulayligi uchun. Ha. To'y birdan o'sha maqsadda qilinmagan. Bu uchun o'ylab topilmagan. U uchun o'ylab topilmagan. Mana kim qishda qo'lqop kiyib yuradi? Qarsachalinglar. Lichki menimcha. Qolganlar qana istadi qo'lini. Lekin tak men o'zim ko'rganman, serishkanlar ikkalasi ushlaydi-da, i kim cho'ntagi issiqroq o'shanga tiqadi. I yonida qiz ketyapti. Ну cho'ntak zo'r ixtiro. Kimlarni kuzatib yurgansiz? Cho'ntak, a? Kimlarni kuzatib yurgansiz? Sizlarni, toshkentlikmisan? Cho'ntak zo'r ixtiro. Mana cho'ntak bo'lmasa, sizni operatsiya qildi, doktorni qayerga pul tiqasiz? Непонятно. Lekin yomon so'zlarda ham ishlatishadi cho'ntakni. Demak, anaqa quruq cho'ntagi quruq deyishadi. Ну, bu yomon so'z emas, bu holat. Lekin cho'ntakning yomon taraflari ham bor-da. Korrupsiyani avj olishiga sababchi cho'ntak. Yo'q. Ne bor? Aka, aynan. Korrupsiyani avj olishiga sabab bu cho'ntakning kattaligi. Ну, всё-таки cho'ntak, в общем. Да. Но размер haqida ketyapti. Cho'ntak. Mana jinsilarni yaxshi ko'ramiz. Kichkina bo'lsa ham cho'ntakchasi bor. Ishlatmaymiz, lekin xursamiz borisha. To'g'rimi? Mana fleshkacha tiqib qo'ysangiz bo'ladi. Tanga asosi bilan kim hayot qana yotadi? No. Har xil demoqchiman. Har xil. Har xil ana qatlamga to'g'ri keladi. Hamma narsa saqlasang bo'ladi. iPhone yoki tanga, o'zing tanla. Cho'ntak juda ham zo'r ixtiro. Cho'ntak juda ham zo'r ixtiro. Ato krutoy rasmlar bo'lmasdi takoy. Da. Cho'ntakni bitta minusi, ba'zan yozda cho'ntagingizdan pul olsangiz, yasal yumshagan bo'ladi. No. Aynan shu narsani gapirmoqchi edim. No. Bu degani nima? Demak, joy borki solgansiz. Agar qo'lingizda olib yursangiz, undan ham battar yumshagan bo'laydi u pul. Shuning uchun cho'ntak top. Men cho'ntak tarafdoriman. Cho'ntak mana
agarda menga tasviriy san'at asari yoqib qolsa-yu, sotib olaman desam, qerimdan pul chiqaraman. Siz shuni shuncha argument rostdan yig'ib keldingiz-da, to'g'rimi? Prinsip. Men uyda o'tirib o'yladim. Men aytdim, "Bolalar, menga xalaqit bermanglar, o'zim bachalarimga aytaman. Prosta sinfdoshlar yig'maganman uyga. Menga xalaqit bermanglar, men ishlayapman. Tak, cho'ntak." Maksimum Lego o'ynardiz, deymi? Men umrimda birinchi marta cho'ntak degan so'zni ishlatyapman. Har doim kisa deganman. O cho'ntak degan so'zni ishlatdim. Lekin menda bitta qarshi argumenti bor. Bitta emas, yo'lda ko'p. Jurilar uchun ayniqsa inobatga olish uchun vaziyat hozir. Cho'ntak. Okey, unutmang, birinchisida sizga ovoz berganman. Cho'ntak variantingni sana diskvalifikatsiya qilsang bo'ladi sana. Nimaga? Madaniyat vaziri qarshi chiqadi, chunki cho'ntak choyxona. Yo'q, chunki cho'ntak insonning ixtirosi emas. Cho'ntak kengurularning ixtirosi. Cho'ntak odamzod tug'ilib ketganmi? Biz zooparkda o'tiribmiz, biz mana hayvonlarning ixtirosini nima gaplashgani. Men hech qachon eshitmaganman, "O, sizda cho'ntakli o'g'il tug'ildi" deganini. Kengurularda nima mana bu mana bu narsa? Mana bachasi chiqib turadi, albatta kalachasi ana osilib turadi. Cho'ntak. Cho'ntakda. No, odamzod ixtiro qilgan cho'ntakni, chunki odamzod cho'ntagi bilan borgan Avstraliyaga. Lekin aniqmi shu? Aniq. 100% fakt tekshiringlar. Insoniyatga ko'nikmagansizlar fakt tekshirib. Yaxshi, yaxshi. Lekin insoniyatda o'zini men nimaga bu bolaga qarshi o'ynayapman? O'zini tabiiy nimasi ham bor insoniyatda cho'ntagi. Uzr. Uni nomi qo'ltiq deylar. Buni olasan. Shu mana cho'ntakcha. Da, no bilasanmi, ba'zi telefonlar sasimaydi. Chunki ular cho'ntagida keladi. Cho'ntak zo'r. No, lekin cho'ntak o'g'irliklarni avjiga chiqarganda. Yo'q, u befarosatlik avjiga chiqargan. Kim pulini orqa cho'ntagiga tiqadi, sezmaysan. Men prosta xolatni o'shani esladik. Deylik, shim kiyilmagan bo'lsa cho'ntak, prosta tak turgan bo'lsa. Shim kiyilmagan odamga cho'ntak nimaga kerak? Yo'q, po faktu shimda bo'ladi. Siz qayerda edingiz? Shimsiz, sizga cho'ntak kerak bo'ldi. Aniq savol beringlar, aniq javob olasizlar. Ko'p joyda, ko'p joyda bunaqa. Bassenda? Ha, vot. Yugurib 3000 gacha borasan. Ko'ryapsizmi, yugurish kerak. Cho'ntakda minus taraf, u doim siz bilan emas. Uni cho'ntakni olib yurish uchun yana qo'shimchadir nimadir olish kerak. Shim misol uchun. Da. Cho'ntakda o'zi yo'qmi? Ne, davayta ta. Lekin nima cho'ntakni kerak yo'q deb. Hay, cho'ntakda insoniyat tarixiga, insoniyat nimasiga qo'shgan hissasi. Nimadir bo'lganmi? Kimdir Einstein bo'lib qanaqadir parolni shu cho'ntagiga solib olib o'tganmi qayerdandir? Nima u? Qanaqa? Shuni aytmoqchi edim. Kechirib qo'yasiz. Ular u paytda anaqa kolgotka kiygan, cho'ntagi bo'lmagan. U paytda cho'ntak man bu edi. Adashdingiz demak. Siz adashdingiz. Siz yo'q. Faktni oxirigacha o'qimagansiz. Men hozir yolg'ondan gapirdim, qanaqa qo'shiladim desam, xuddi shuni aytmoqchi edim dedi. Minus 1 ball. Mana endi Karimov gapirsa, ha deb o'rganganmiz, demak. Ne, cho'ntakning insoniyat tarixiga qo'shgan hissasi juda ham katta. Va ular bir nechta. Hammasini sanasam, ertalabgacha vaqtimiz ketadi. Men sizlarning vaqtingizni qadrlayman. Eshitgimiz kelyapti, okey. Qomoqchimiz ertalabgacha bir yarim yo'lda. Da, mani konstadan farqim ham shu. Qaranglar. Nima farqing? Eshitgisi keladi odamlar mani. Prosta qara, cho'ntak. Cho'ntak qanchalik foyda? San GAI to'xtatganda qara. Birinchisi, bardochoqga intitkilayapsan. GAI kayfiyati buziladi. Ikkinchisi, cho'ntakga intitkilayapsan. GAI kayfiyatini ko'tarish uchun cho'ntak kerak, to'g'rimi? GAI ham odam. Sen hozir korrupsiyaga targ'ibot bo'lyapti hozir. Da, vabshe da. Pravamni chiqaraman. Ko'rdingizlarmi? Yana kayfiyati buziladi-yu. Ichida narsa bor. Ha, 200 boyga tushmaydi. Qaysi gapi? Korrupsiyami? Ha. Tix pasportda u. Yana kayfiyati tushdi-ku. Nu orasini ochsin. Ana. Siz odam emotsiyasi bilan ham o'ynashar ekansiz deydik. Da. Shunaqa odatim bor. Lekin cho'ntak odamzod tarixiga, insoniyat rivojlanish tarixiga qo'shgan hissalarini sizlar hech qanaqasiga inkor qila olmaysizlar. Chunki manaman degan katta ixtirolar ham odamzodda cho'ntak borki o'ylab topilgan. Manaman degan eng katta olim ham o'tirib hisoblaydi, bu oy menga qancha premiya chiqadi deb. Ne hisoblash cho'ntagining aloqasi bor? Lekin o'kazon bo'sh cho'ntakdan sovuqroq bormi? Lekin hozir plastik kartalar chiqdi, menda cho'ntagimga dash pul olib yurmayman ham. Hammasi kartalar. Qaranglar, biz insoniyat tarixi haqida gapiramiz. Ya, va bugun ham haqida.
bugün yem hakkında. A bugün ki tasviri sanat kane iş sokuştu kane. Yüzde katta. Kane. Ben gelip telefonumda Mona Lisa'nın resmi gördüm mü? Yani bu çünteremem bu hususiyetler, kanuniyetler ne bu sanki olsun ki yengil neselemez bu. Çin asla mı? Ciddi mevzu bu. Kançalık ciddi. Çin tek tek ya bir ya bu. Bacakona gabla gerekmez bir ara. Kanaka. Bacakona. Sana sıfattan okuyanda şu söz var mıydı? Var, sadırda da aynı yazgım. Şu sözler işledik ya. Az mangı uttuk mu şimdi? Ha. Demek tasviri sanatka kaytamız. Yani ciddi. Uje zeri gerleyen demek tasviri sanatka kaytamız. Bu... Uje aşışını kutu çıkıp getirirse bu ladır ha. Yani bu kursatuğunu ilmiyiliğine hem tamamlayalık. Fakat... Amnaka bulmağır narsalamaz. Da bu kursatuğunu... Çünkü tek bu proste o şey tiki uçilik paytada payda bugün. Bu pabocni efekt. Pabocni mas çöntek tikilişini görgenmiz lan. Ota boyunda bu hiç kanakası ki pabocni bölüşü mümkün emas çöntek. Ota boyunda çöntek bu megen. Ben senin çöpanını mami yoğunu tikip yergen tangasını içkerege. Bilesen mi? Harşo, lakin rasım timbuli bu megen ulede. Bu cidde bir yangi ihtiro ve ona kadar katta bir... Sen demeyi hızlı prosto ben ota babamı kamıştın. Malikiyem, senikiyemez, malikiyem. Niye, hay seniki şuna, malikin demeyi kamıştın. Ha, seniki prem güç sünkülede yürgenle mami yaptı. Yigirmanchi 19 asr oxiri Buxoro arka qarab. Yo yo ona qo'ygan. Kashlar. Shuni Gucci manda Louis Vuitton. Kojini kashlar bunday qo'ygan, ketavergan. Sarset kecha. Ha, barset kecha. Topsan. Qay achkisi ham bo'lgan. E, boq achki emas, qora achki mayli. Sonchisi achki. Buxoroda yurtdi deyman, uzr. Islomobodda. Pokistondagi shahar nomini aytdim hozir, shunga. Yo, biz tushundik. Prosto kuligli emas edi. Ha, shunaqami, mayli. Ну, o'zicha o'yladi bula tushunmadi. Nima tushundik? Всё, endi jim turamiz. Marhamat, tasviriy san'at. Ma, tasviriy san'atni insoniyat tarixiga qo'shgan katta hissalardan biri bu. Ulardan biri. Biz qishda sovqotmaydigan bo'ldik. Yoqsa bo'ladi. Yozda isimaydigan bo'ldik. Sababi nima? Barcha san'at turlari kabi arxitektura ham tasviriy san'atdan o'sib chiqqan. Voy, endi tiqishtirmang. Bu xuddi mana shu fakt. Mana olovning foydasi. Olovning insoniyat tarixiga foydasi. Tovuq sho'rva. Ya. Bu san'at. Mazami? Ne, lekin tovuq sho'rva rostdan maza aytdi. Rostdan maza da. Va bu nima argument? Tasviriy san'at sabab bizning tomimiz bor. Tasviriy san'at sabab, devorlarimiz bor. Bu xuddi cho'ntak sabab 1000 bor degandek gap. Ilgari nima bo'lgan? Prosto shoh shabalarni olib, ustlariga tortib yotishgan. Tushunasanmi? Sovqotgan, issiqda. Bo'lni qilota bobolarimni gapirishni. Ota bobolarimiz dedim bu safar. Вот. Shu sababli, menimcha ustalar meni holida e'lon qilish kerak. И вообще-то. Chunki meni fan doktor deb aytasan ishing mumkin. Chunki bino, imorat, inshootlar qayerda-yu? Cho'ntak qayerda? Cho'ntak yonimizda. Arxitekturaning buyuk namunalari, piramidalar, Registon maydoni, Eiffel bashnasi yoki Rimdagi men uyim deb aytib ketdik. Islomda Qorasuvdagi ikki xonali katak uyi qayerda-yu? Uch xona. Uch xonalik. Qanday uch xona qilding uni? Balkonni qo'shib olgan. Indamang. Okupatsiya qildik. Na. Qayerda-yu? Qayerda havodan qurib oldim. Kengurular o'ylab topgan bir hayvoniy cho'ntak. Hayvoni cho'ntak. Biz hammamiz sizlar bilan mana bir sivilli odamlar biz, to'g'rimi? Biz mana bir madaniylashgan xalq. Biz yo'q. Joyimiz yo'q-ku. Agar cho'ntakni tanlasak. Biz go'shtni xomlab yeb kelmaymiz, yo'q bolalar. Sabri menni bo'laylu. Sabri menni bo'lish uchun men argument aytamasizlar. Sabri menni bo'lish uchun. Ayol va erkaklar teng huquqliligi. Sen ko'rding, ayol kishining sumkasi bormi? Yoki cho'ntagi bor kiyim kiyganmi? Demak, sen unga to'lashing kerak emas. U o'zi uchun o'zi to'lay oladi. Nu, bu gapingni xotiningga borib aytasan. Agar ishonsa, balki. Mana, qara xotindan ketma, o'g'iz. Ota-ona mayli. Sen polla bola xishlarni yopishmadingmi? Ota-bobom gapirding, xotinim. Xotining gapiribsan. Borib, nima? Amir Temur aytasanmi? Prosta Amir Temur yaqinroq. Da. Shokova terapiya bo'ldi hozir. Nima, men sizlarga aytayotganim, cho'ntak, arxitekturangdan ham muhim. Sani o'ylab topgan hamma narsangdan ham muhim. Chunki cho'ntak odamni qarayotganini bildiradi. Odam qayerdan sezasizlar? Mana hammanglar misol uchun o'sha ko'pchiligingizlar mana siz aynan qaragansiz-da, o'sha sezmayotgan bo'lishingiz mumkin. Qayerdan sezasiz? Sizga mana ko'kragida cho'ntagi bor kiyimlar yoqishni boshlaydi. Demak, siz qarishni boshlayapsiz.
Rostan qaraysiz bilasizmi qachon? O'sha cho'ntakni ishlatishni boshlasangiz. Tuqa o telefon turadi. Na. Ho, sigaret bor. Va cho'ntakni ichida cho'ntakni saqlashni boshlagan paytingda olib, ichini ochib, yana yemta cho'ntak chiqadi ichidan, yana ochasan, oxiridagi plastik kartka. A, ichidan chiqadigan o'sha cho'ntak emas, u kashilok. Kashilok ham cho'ntakda? Yo'q. Kashilok tugu shimsiz cho'ntak. U? Да, получается, чинтак шимсиз. Санга ёрдам керак. А кошелёк бу мустақил чинтак. Мустақиллик эришкан. Эркин чинтак, эркин. Эркин чинтак. Эркин, эркин, эркин. Сизге ярашар экан да. Да, да, да. Чинтакка мустақиллик берилса. Бутун дүйнө чинтаклары бирлашингиз. Манда. Во, чинтак ҳама нарсадан муҳимроқ. Чунки hoz mana yo'lda hamma narsadan muhimmi? Hamma narsadan, chunki yo'lda hamma narsadan muhim. Hech qachon aytmaganmisizlar taksistga, mana bu yerdan hozir karmashkaga o'tamiz deb. Yo'lda ham cho'ntak bor. Yo'lda ham cho'ntak bor. Hola, oyda ham cho'ntak bor deysiz. Konechno. Olimlar buni qaragan payt, "Ey, cho'ntakmi?" Da, konechno, oyda cho'ntak. Tak, oyda suv va cho'ntak topdik. Ana shuni shunga solsak? Ne, cho'ntak muhimroq. Men bilmadim, sizlar qanaqa qarorga kelasizlar? Men bilmadim. O'zi Einsteinni ham nisbiylik nazariyasi, boshida nomi nisbiylik nazariyasi bo'lmagan, cho'ntak nazariyasi bo'lgan. Yo'q, unchalik emas. Tushunmasangiz tushunmayman deb. Tak. Abdullajon. U. Ketmaringiz qani dedim. Cho'ntagim deb chiqaman. Xo'sh, kimga ovoz beramiz? Bu argument yetarli emasmi? Bittadan savol beramiz. Aytaman yo'q, uchtadan savol beramizmi? Lekin sizda prem kontr argument kamlik qildi-da hozir. Dai, men yana aytaman. Tasviriy san'atning yana katta foydalaridan bittasi bu. Men yana jiddiy narsalardan kiraman. Endi ha ha xi xi deb mushakarga qo'yib beraylik. Men endi jiddiy odamman. Jiddiy gaplashamiz bu yoqiga. Demak, you come. Mana biz korrupsiyaga qanaqa qarshi kurashyapmiz. Ming so'mingizni nachib berasiz qarang. Odamlar, ye, olib qo'y qaytarib. Devorlarga, g'orlarga. Ye! Porani berib qaytarib olganga bola bormi? Qamalmay dedim-da. Odamlar, g'orlarga chizishni boshlagan. Ye, ye. Ya, 200 ming talik berdi-yu. Ana, shunday qilsam bo'lar ekan. Soganiz o'ka? Soganiz o'ka, birinchi marta bu gap eshitdim. Ya, bu bersa. Bu Buxoro. Chunki bu narsa qaytib kelmaydi, deb faktor. Bu Buxorolik bu 2000 so'm bersa, protsent bilan so'raydi qaytib. Hali 5 so'mdan bering keyin. Ne, bu degani nima degani? Mana men misol uchun pul solib qaytarib olgan bo'lsam ham, yoqimli his qoldi-ku, to'g'rimi? Qaysidir moment qursam bundaylar ko'di. Na. Bu deysha. Birovlar cho'tak kala yursan-da, xullas. Tasviriy san'atga qaytamiz. Ey, qo'ysang-chi, o'sha shu. Odamlar ilk bora xorlanadi. Tasviriy san'at asarlarini chizib yurganida. Sekin-sekin belgilarni ishlatish boshlagan. Belgilarni. Parada uxlaydigan vaqt keldi. Ya'ni kim? Bu gap aytayotgan odam 2 minutdan keyin. Menga qiziqmi? Hammangdan so'rayman. Faqat menga qiziqmi? Menga qiziqmas, lekin pul bo'lganman. Mana harakat qilaman. O'sha odamlar chizishni o'rgangandan keyin ma'lum bir so'zlarni, ma'lum bir narsani ifodalaydigan belgilarni o'ylab topishgan, misol uchun. Uchburchak, aylana, shoxacha. Shoxacha. Shox, daraxt shoxi. Shoxacha. Va bu narsa bora-bora yozuvga aylangan, alfavitga aylangan, irogliflarga aylangan. Hozir hammamiz kelmagan ularni. Hammamiz foydalanadigan mana shu mana bu qog'ozdagi yozuvlar ham qachondir odamlar g'orda tasviriy san'at asar chizgani uchun bizga yetib keldik. O'sha narsa bo'lmaganda siz cho'ntak ham deya olmasdingiz. Cho'ntak so'zini ishlata olmasdik, bilmasdik nimaligini uni. Qana, cho'ntak chizilmagan, cho'ntak tikilgan, cho'ntak deish uchun tasviriy san'at. Cho'ntak nima chizdim? Lekin cho'ntakni mana qara, cho'ntak ber qaramanga o'rab shuni. Gap unda emas. Gap shunda. Gap alifbo. Yozuv vaqti kelyapti. Odamlar ma'lumotni bilan kitoblar. Вообще umuman ma'lumotlar. Agar kitob bo'lmaganda men bolaligim baxtliroq o'tadi. Konsekansov. Konsekansov. To'g'risi, dadam har safar kitob o'qidi-da kitob bo'lib bermaydi. Nima degan gap bu? Konsekansov. Men o'lguda yomon ko'rardim kitob o'qiydigan odamni. Bola bormi o'qib, nu zamon o'zgargan, televizor ko'r. Hozir hammamiz faqat dadam. Hammamiz har kun nimadir yozamiz. To'g'rimi?
Tasviriy san'at bo'lmaganda biz yo'l ishlay bilmasdik. Shart emas edi. Biz hali ham harflarimiz anaqa oddiy ibtidoiy qolib ketganmiz. U a e o o ili. Tak o'shani ham ikki xili bor bizda hozir. Biz yana ham bir qaro odamiz. Da. Bu tasviriy san'at juda katta narsa, shuning uchun men yana argument aytishim kerak, aytaman yana. Yo'q, siz leksiya o'qiyotgan domlaga siz anu davomat qilib kelayotgan odamga o'xshayapsiz. Bir ham davayte bir bo'lish uchun chista mirshakaraga yuta qolsam. Bu sizni xulosangiz hozircha. Okay. Okay. Taklif berildi. Endi yo'q, o'zingizdan. Bu subyektivga o'xshash tomoni ham shunda. Argumentsiz hal qilmaysiz. Argument kerak bo'lsa, menda argument ko'p. Faqat siz hal qilmaysiz. Uyoqda siz hech narsani hal qilmaysiz, qara. Argument kerak bo'lsa, menda yana 10 ta argument bor. Xolasangiz aytishim kerak. Hammasi kinoni paydo bo'lishi, kinematografni paydo bo'lishi. Ha, bular ham hozir BYD'ni ham shu chiqargan deysiz hozir. Manda yagona savol, Islom, sen qayerdan bilding buni? Aqlli bo'lay ekansan. O'qigan manda buni. Yasha, o'lma. Zo'q yasha. Malades. Davay menga ovoz ber. Sen sizning oxirida fikr tiqishtirdi. Ha, tushundim. No, sen mustaqil odamsan. Men senga ishonaman. Sizga. O'zing bilasan. No. Jim tursangiz, menimcha plusga ishlaydi sizga. Plus cho'ntakka bo'lgani ma'qulroq. O'zingiz yaxshi bilasan deganda. O'zingiz yaxshi bilasiz. Men seni sansirasam xafa bo'lmaysizmi? Xo'sh, ovoz bering, marhamat. Tak, endi bizda bir tarafda cho'ntak, bir tarafda hiqildoq. Bir tarafda esa qaysi birdan ushlaylik deyin. Bizda bir tarafda tasviriy san'at hali ham. Demak, kim cho'ntakka ovoz bermoqchi? Bormi? Olqishlar kim cho'ntak taraf? Cho'ntak haqiqatan da bizda ajoyib ixtiro deb o'ylashadi. Cho'ntak bizning kelajagimiz. Tasviriy san'at bu nima? Bu sotqinlik, bu rasm, bu qizilga o'tdi, bu shtraf. Xuddi partiyada odamlarga o'xshab gapiraman, qul odamni otib ketishadi. Ha, kim? Bo'ldi, jim. Ha, kim tasviriy san'at tarafdori? Bormi? Ne, sizlar buni. Ну, дуранг, маначе. Бу определённо дуранг бўлди ҳозир. Йо, дуранг бўлмади, дуранг бўлмади. Сиз юттингиз, ака. Йо, мен ютганим йўқ, дуранг бўлди маначе. Демак, но лекин мен овозим тасвирий сан'ат эди. 2-1 ҳисобида, но лекин чунтак ғалаба қозонди. Тасвирий сан'атни чунтак ютиб қўйди. Демак, по факту Da, cho'ntakka qarab oyoq uzatdi degani shuda. Da, yangi narsa bo'ldi. Sizdan yangi narsa kutaylik, eskilar jonga tegdi. Bizda 3-chi raund endi Nozim Zafarida. Ixtiro o'zgardi, sizda cho'ntak. Menda cho'ntak. Cho'ntak to'lan baqvatmish qilib. Qanjanda cho'ntak choyxona, Asakada. Men ixtiro deganda ko'proq mana shu insoniyatga yaxshilik olib keladi. Insoniyatni farovonligini ta'minlaydigan narsalarga urg'u berishga harakat qilaman. Konditsioner. O'sha uchun mandagi yangi ixtiro, hozir ilgari surayotgan yangi ixtiroim bu bank va moliyaviy amaliyotlar. Rasvo narsa. Eng rasvo narsa. Nimaga cho'ntakka sig'adingiz? Pulim cho'ntakda turgani yaxshi bankda turgandan ko'ra. Yo'q. To'g'rimi? To'g'ri. Banklar ilk paydo bo'lgan paytida o'sha Italiyada Rim imperiyasi davrida sutxo'rlik paytida ulkan iqtisodiy, yo'q, sutxo'rlik kechroq paydo bo'lgan. Ne, to'xta, balki sutxo'rlik banklardan oldin ham bo'lgan, qisqasi. Bu banklarga aloqasi yo'q narsa. Xarasho, davayda, to'g'ri aytding shu gapni. Haqiqatan bankni sutxo'rlik bu bir-biriga aloqasini bilmadim, lekin pullaringizni ko'payishini va qayerda saqlashni bilmayotgan bo'lsangiz, men sizga bitta bank maslahat beraman. Vdruk kimgadir sotamiz. Da, da. Ha, da, da, da. Va nimadir bank sizni farovonlikni ta'minlaydi deb ketgandi. Bank farovonlikni ta'minlaydi. Озвучка қиламиз. Да. Всё. И на всякий случай авиасейлс. Ёки савр, а, такой. Не, савр так и так. Банклар ва моллавий амалиётлар инсониятни ривожига жуда катта ҳисса қўшган. Чунки бўлмаган гап. Қанча бахтсиз одам кўрган бўлсам, кредитдан бахтсиз. Чунки намчиз ўзгариб қолган. Молия шунақа нарсаки, пуллар ҳаракатланиши керак, савдо-соттиқ бўлиши керак. Тангалар у ёқдан бу ёққа, бу ёқдан у ёққа кўчиши керак ва бу бора-бора маданий алоқаларни ошишига, одамдаги цивилизатсион ўсиш rivojlanish taraqqiyotga olib keladi. Kimdir aytishi mumkin, bu kapitalizmga olib keldi. Lekin kapitalizm yomonmi? Normal yashayapmiz-ku. Hozir biz yashayotgan davr ham kapitalistik davr. Ilohim kommunizm kelmasin. To'g'rimi? Amin. Так вот. Siz qanday monopolistik degan so'zda shuncha xato qildingiz? Kommunistik dedim. Da. Va ilk banklar paydo bo'lganida odamlar o'zidagi ortiqcha mablag'ni
banklarga qo'yib osoyishtalik paydo bo'lgan. Chunki ilgari qaroqchilar ko'p bo'lgan. Polis ko'pisi kelib uyingizdan olib ketishgan. O'marishgan, o'g'irlashgan, cho'ntagingizga pul tiqishgan. Qachon bu ilgari? Kechami? Lubbo ilgari zamon. Kecha o'g'irlab ketishgan. Kisavurlik har doim bo'lgan. Hozir ham bo'lyapti. A banklar esa o'sha pullaringizni, kisavurlik bordi. Omonatlaringizni to'g'ri saqlab, ularni to'g'ri moliyalashtirib, ularni soliqlarga yo'naltirib, bir tarafini foydaga yo'naltirib. A soliqlar qayerga boradi? Soliqlar ko'prik, yo'llar. Ha, rostdan ham bizga qiziq, soliqlar qayerga boradi? Institut. Cho'ntakka ozroq. Yo, naborot. Menimcha. Da, undan tashqari, banklar bu tadbirkorlikni paydo qilgan. Tadbirkorlik insonga nima beradi? Bu erkinlik beradi. Tadbirkorlik o'zi istagan ishni qilishga yordam beradi. Ayniqsa 120 oy kredit olsangiz, prem uje. Tadbirkorlik faqat kreditdan boshlash shart emas. I vobshete kredit ham o'zini vaqtida yordam bergan. Qachon? Mana sizlarga ozgina likbes qilaman. Nima qilasiz? Likbes. Chisti kesta chalaman. Likvidatsiya bez grammatnosti dedi. Ha. Vot. Mana shunaqa internetda bilan aytishatmi uni? Yo. Prosta vdruk biror joyda ishlatsam deyman-da. Da. Mana bir sokin joyda haydaydi. 16-asrda protestantizm rivojlangan paytida hamma terminlaringizni ham keltirib bering. Protestantizm u ha o'sha nasroniyatlarga bir yo'nalish. Odamni mulk to'plashga, ko'proq mehnat qilishga chorlaydi. Bizga yod yo'nalish. A katolitsizm naborot, odamni ishlamagin, boring shu taxtinga tanberga yo'naltiradigan. Hamma shimoliy o'sha yurtlarga, shimoliy hududlarga, Gollandiya taraflarga borib banklar o'rnashadi va u yerda katta moliyaviy oborotlar boshlanadi. U yerda birja paydo bo'ladi, pul ko'payadi va oqibatda to'g'risini aytaman, men ham bilmayman bu qachon tugaydi. Botqoqliklarda paydo bo'lgan. O'zlaring boshladinglar, oxirigacha eshitamiz endi. Botqoqliklarda paydo bo'lgan oddiy bitta mayda qishloq baliqchi davlat ulkan imperiyaga aylanadi. Da, da, da. Ulkan dunyoning yarmini bosib oladi. Mana misol uchun kreditlarni foydasi o'sha davrdagi. A, to есть bitta okupant davlat paydo bo'lgani bu kreditlarning foydasi. Ne u paydo hamma okupant davlat edi. Imperiyalarning taqdiri shu. Xullas biz sal berilib ketdik-a? Yo'q, siz bizga jim turdik. Vot, endi sizdan eshitamiz argumentlaringizni. Bir tiyin aytgan narsalaringiz. O'sha tiyinni ham qayerda saqlaysan? Uy cho'ntagimda. Bankda. Cho'ntagimda. Yo'q, jins ichimdagi kichkina cho'ntakda. Da, da, tangacha ko'p bilasiz, xabaringiz bor. Mana, chiqilatib qo'ying, chiqilatib qo'ying. Bitta savol. Siz qachon xotirjamroqsiz? Plus cho'ntagingizda bo'lsami yoki mana u aka aytgan Niderlandiyadagi bankda bo'lsami? No, Niderlandiyadagi bankdagi pul ancha quvontiryapti, cho'ntakdagidan ko'ra. Ne, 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 to'xtanglar. Hozir cho'ntagingizdan hech pul sig'ishi mumkin. Hozirgi bor 4000 so'm. Ha, hozirgi bor puliz. Sani tasavvur qil, 120 ming puling bor, u ham Niderlandiyadagi bankda. Nima juda rasmiy holat. Nima uchun zo'r-ku bu? Nimasi zo'r? O'zbekiston banklaridan ko'ra juda ham nima u? Sani bor puling 20 ming so'm, bunda hech narsa zo'r bo'lishi mumkin emas. Yo, o'lganingdan keyin bir 200 lakin bilasan, qancha pul bo'ladi u? Mana, hozir ham biz yuribmiz. Amirolimxon Shvetsiya bankida puli bor, icho. Sen Amirolimxonni olib kelib beraman deyapti. Qayerdan olib kelaman Amirolimxonni? Yo'q. Shvetsiya nimaga buyuk davlat bo'la oldi? Banklari sabab. Chunki pullarimiz ulada. Buxoro borki Shvetsiya buyuk. Ne, bu prosta gap. Har doim biz dasturxon ustida shuni aytamiz. Juda ham paxtakor odam, hozir vaqti. Malimcha hozir patriotizm narsa bo'ldi. Yo. Vatan parvarligi bo'lsa, nimachi? Biz kimmiz deb o'rlingdan mana bir shijotdan gapirsang, o'rda turib olasan. Mana aytibdi. Ne, cho'ntak любой bankdan yaxshiroq, chunki bank kimnikidir, cho'ntak o'zimizniki. To'g'rimi? Cho'ntak bankrot bo'lmaydi. Bank ham bankrot bo'lmaydi. Cho'ntagingizdagi pulni qanaqadir kassir olib O'zbekistondan qochib ketmaydi. A bankdagini olib qochib ketgan eshitganmiz bir necha marta. Cho'ntak sendan protsent so'ramaydi, cho'ntak senga protsent to'lamaydi, cho'ntakni prilojeniyasi yo'q, lekin ishonchim komil, puling cho'ntagingda. Siz ham odamga yaqinroq bir nima deyting, tarixdan nimadirlamasdi, prem ilmiy takoy. Ana ilmiy misol uchun. Tasavvur. Yo'q, ilmiy emas. Uzr, men bu ko'rsatuvni anaqa deng, Parkentskida ketyapsan, taksistga nima deysan, TBC bankda olta to'xtatoring deysan. Uzr, men Arintir, bank yaxshi arintir. Da, mana NBU'ni oldida men deysan. Hamma 90-yil yoshlarda ko'rgan paytda NBU bank chiqardi, bilasizlarmi? Men o'shani deb sizga topshirgan. A, rahmat, ko'ryapsizmi? Banklar bu sizni bilimlikda yetaklagan. Yo'q, ana, afsusdaman.
Zato diplomli afsus qilyapsiz, ko'rasizmi? Ilmli odam afsus qilyapti. Takoy diplomli, oliy ma'lumotli afsus bu. Ma'lumotki bu ko'rsatuv ilmiy akademik deb unaqa emas ekan. Shuning uchun bu ko'rsatuv sizni to'g'ri. Qara, tasavvur qilsan, bir student bolasan. Cho'ntagingda ximiring ham yo'q. Lekin cho'ntaging bor. Da. Cho'ntaging bor, lekin ximir ham yo'q uning ichida. Yo'q, demak qo'ysa bo'ladi. O'zi ximir nima degani? Ha, bu vaqtda kengalar. Osiyaskiy bankga qo'shmay faqat. Yo'q, oz emas. O'z pa fakt cho'ntagida ximir bo'lmagan odam bankda ham puli bo'lmaydi. Bo'ladi. Yo'q. Bo'ladi. Yo'q. Qanaqasi bo'ladi? Bankga pul qo'ymaydi u. Misol uchun sen uylamoqchi bitta qizni yaxshi ko'rib qolding, u qiz esa seni pisand qilmayapti. Kim bu deyapti? Krossovkasini yirtib qo'ydi. Instagramda bayonlar aytdi. Yuzingga so'mayman deyding-ku? Nima? Yuzingga so'mayman deyding-ku? Krossovkasini yirtib qasgan taqar ekan, bor boshingni yuvib kablar. Davay, mana aytaman. Mana aytaman. Aytaymi? Aytaymi? Mana ming marta aytdim, uylanmay, ikkita bolasi bor, mana shu yerga tekkan. Yo'q, sevaman, yo'q, sevaman. Zo'rga qaytardim. Xullas. Sen o kızını köylünün oluşun gerek. Onu her o kızı, wow, bu bolage, yani köylü birisi böyle deyiş için, sen de iPhone bölüş gerek, doğru mu? A, pülün yok, ne baklasan? Ben studentlik paytımda iPhone yok idi. Kreditke iPhone olasan? Yok, yok şu nasıl ki ben karşıma lekin. Ha, yok, bana karşıma. Karşıma? Lekin, o kreditke iPhone olgandaki bitti oyla payda böyle yaptı. Bakta servisle cüdeyen kup. Kup, kup. Masalan kondisyonör. Kırasan salkın. A printerçi. Masalan. Printer misol üçün. Masalan prosta. Pul zarendege maşin gebor. Bu xüsabdan bu xüsabki pulu kızış. Peki agar rastanan bank bulmagen de aramızda şunu qodamla bor ulagi chiroyli qiz başka hiç kaçan kulmagen böyleydi. Da bank bulmagen de yedi sana bekorçi kursdoşların kayıqı işge borardı. Sigarizda bir turgan. Bankta işle yaptı bana. Yok. Ula haması taksist. Aa. Normalde topa digen cöyledi ha. Aytişnikli. Xudo asrasin bankdan degan. Ne, bankda ishlayapsizmi? Demak, ozgina vaqtingiz bor da, 3 yildan 5 yilgacha. Nima vaqtingiz? Kitob o'qigani. Nima deysiz? Abdulajon sizga yaqinroq biror nima gapirdimi yo'qmi? Banklar sabab bayon aytaman. Yangi innovatsiyalar paydo bo'lyapti. Internet bankinglar paydo bo'lyapti. Marketplace'lar paydo bo'lyapti. Biz hozir o'tirgan joyimizdan bank yo'g'ida hech kim menga telefon qilib, anu SMS'ni kodini ayting demasdi. Hozir biz o'tirgan joyimizdan shunday qilib klik orqali biz ochib xohlagan odamga xohlagancha summa jo'natish mumkin. Ilgari qanaqa bo'lgan? Ilgari Toshkentdan Buxoroga pul jo'natish uchun otda bir oy yugurish kerak bo'lganda. Men senga ming marta aytdim, taksidan yugurdi. Ha, hozir oldingiz jo'natdingiz ketdi. Kim bo'lib boradi? Вообще, umuman, o'zaro misol uchun mana misol uchun mana buvimning pensiyasi ro'molchaga o'ralgan ko'ylagida saqlangan payt o'g'irlamasdi hech kim. A hozir kimdir telefon qiladi, ana SMS kodini ayting, bankdan telefon qilamiz. Bir oylik yo'q. Ha, o'sha buvingni pensiyalarini kim beryapti? Bobom. Bank. Bobom. Xalq banki. Bo'lmagan gap, bobom. Bobong rahmatli qaroq beradi. Banki hammamiznikimi shunda? Hmm? Bo'lishib olaylik. Hammamizniki ekan-ku. Lekin menga hozir sal ko'proq kerak edi deding. Qaranglar, to'xtanglar, to'xtanglar. Lekin mana cho'ntakda pulni cho'ntakka solasiz. Uyga kirasiz. Kiyimlar almashtirgan paytida pul boshqa cho'ntakda qolib ketadi. Bank lekin qo'l telefonda cho'ntagingizda pulingiz qolib ketgan bo'lsa ham magazinda karta tashlab yuborsa maylimi? Tashlaysiz. Udobni. Bank. Endi topaymasiz, aka, ketaverasiz-da endi sen. Agar unaqa nishi brot bo'lsangiz kirmang magazinga aka. Internetingiz yo'q bo'lsa nima qilasiz? O'tiring akalar, opalar bilan beringlar. Skoreys va internetga pulingiz bo'lmasa boshqa ishingiz ham yo'q. А, да, кстати, битта ўшашимда юру. Бачонтаги, бачонтагизда пулиш турди. Да. Ундан ташқари банкларни айтайлик, инсониятга ижтимоий ёрдам ҳам борда. О, қойсангиз, қарай, сизни тезроқ камбағал бўладими? Йо, катта-катта йўллар, катта-катта кўприклар, ёки катта-катта мана шунақа иншоотлар. Имкониятлар, суйтчилар. Ёки ўша болларни эмлайдиган бизани кўп ваксиналарimiz борку, ёшликда эмлайдиган. Кўпчилигини Европа банклари мойлалаштиради. 5% 5% pul beradi ana shu yerda suvot qiz. Shu yoqqa yo'l qil. Da, mana shu yoqqa bolalarni emlatgin deb. Mana tashqari UNICEF. Mana bank bo'lsa aybimni yuvish uchun savob ishlar qilgan bo'laydim. Da. Voq bizani umuman tarixiy avodalarimizni saqlab qolish uchun savob ish qilish uchun bank bo'lish shart emas, qilavering aka. Cho'ntakdan ham qilsa bo'ladi. Ha, cho'ntakdan ham qilsa bo'ladi. Da, bizani tarixiy avodalarimizni saqlab qolayotgan o'sha UNICEF shunga o'xshagan tashkilotlar ham bank orqali moliyalashtiriladi. Tushundim. Cho'ntak lekin faqat pul saqlash uchun emas. Birorta bank sizga kollej rasvo bo'lganda vlazin salfetka bermaydi. To'g'rimi? Men sumkamda olib yuraman.
Ну қараң, кімдір хақиқи ерген. Сен қолыңды чу. Сен қолыңды чунтакта артасанмы? Влажин салфеткам бор. Чунтакта ishlatilgan влажин салфетка нима қолып жүрсіз? Ishlatilgan demayman. Ha. Yangi. А қалай бір басқаны чунтакка кірмейді-ку? Кішкенесін сутасыз деп ойлағанмысың? А о чунтакке о машинада тұрады қардайым. О машинам жоқ. Insoniyat anu narsa nimaga o'ylab topdi? Qo'lni yuvgandan keyin. Siz nima qoldingizmi? Qo'lni yuvgandan keyin davrga borasizlar hozir mana shunday. Qo'lni yuvgandan keyin mana qilib, mana qo'qishlik. A mana buncha sochga artishlik. Nima qilib? E mana qarang kecha soch ektirib olib, bugun sochga artish demang menga. Yurudis chimizga qoqib. O'zingizchi. Nima o'zi? Bank reklama qildingiz bugun qarshilik qo'yasiz. Ne, agar bank yoki cho'ntak mendan reklama olaman desa, men cho'ntak reklama qilaman. Cho'ntakdan taklif tushdi. Cho'ntak senga reklama beradimi? Yo'q. Aka, siz cho'ntak shundoq ham talabgir narsa. Aka, siz bankda reklama qilib cho'ntagingizni to'ldiryapsiz. Da, bank shunchaki vosita, maqsad bu cho'ntak. E, pullaringni cho'ntagingda saqlamaysan-ku, Shakarjon. Qalbimda saqlayman, Okajon. Pullaringni uyda qayerdadir ko'rpalarning orasiga yoki mulk sifatida, ko'chmas mulk sifatida saqlaysan. Birinchidan, buni qilmani kuzatib yurishni. 7-chi ko'rpacha ikkinchi tarafdan undan tiqqanda o'sha turib dollarlar. Uyingizga borganlar, tasavvur qilasiz. Sen mast eding-ku. Mani zaldagi ko'rpachalaring bilan bekor yolg'iz qoldirding. Bir hafta yuvdim. Bo'ldi. Всё, toza bo'ldi. Xohlasanglar, mana menga ovoz beringlar, xohlasanglar, hayot hayotda. Endi qarang, agar kimda kredit yoqmaydigan shunaqa tushunchaga borib kelmasa, davlat buni qilamiz. Bank emas, moliyaviy aloqalar. Evi xudojon, munaydimadingiz-ku? Yo'q, siz bank dedingiz, ancha og'zidan bank chiqdi. Bank nima? Bank bu moliya. Xo'p, moliyaviy aloqalar deb nimani keltirmoqchisiz? Bu taqa pulli aloqalar. Luboy narsa. Luboy aloqa pul bilan bo'lsa, u moliyaviy aloqa. Pul o'tadi. Ha, demak, shu soat kirib kelsa, yo'q, bu moliyaviy aloqa deysiz. Ha, pul o'tkazmalari, valyuta ayirboshlash, shunga o'xshagan ko'p narsalar. Niyat, nima shu moliyaviy? Vobshe yo'q. Moliyaviy munosabatlar. Siz bank dedingiz. Gapingizda turing. Ha, bank ham shuni bitta. Bugun nima kun? Uuu, erkak bo'ladigan kuning. Gapda tur. Ha, bank deganda kredit degan so'z biror marta ishlatdimmi? Yo'q. Boya aytdim, islomiy banklar bor. Bu manipulyatsiya. Islomiy banklar bor, ajoyib moliyaviy moliyalashtirish ishlarini olib borishadi. Dubay qayerdan ko'tarildi? Islomiy loyihadan, islomiy bankdan ko'tarildi. Maqtamoqchi emasman. Abu Dabi qayerdan ko'tarildi? Islomiy moliyalashtirish sohasiga ko'tarildi. Yoki tasviriy san'at aralashdi. Bu endi sal aloqasi ham bor uni ham. Qayerdadir burchakda neft. Ha, xuddi shunday bo'ldi. Xuddi shunday bo'ldi. Sizga chek turdi neft. No, no, da, da, da. Xuddi shunday bo'ldi. Ey, yana yon ketdim. Все, bo'ldi, endi ovoz beramiz. Demak, sizda hali ham cho'ntak. Cho'ntak va bank. Qarochi cho'ntak va cho'ntak cho'ntakni qayga ovoz beraman, nozimbek. Bank. Endi muxlislardan ham. O'zingizlar uchun bilib qolinglar, Abdullajon bank tarafdori. Вот kimga qaysi argument, qaysi faktor yoqdi, пожалуйста, ovoz berishingiz mumkin. Da, da. So'rang, da. Ha, mana o'ng tomonda. Davayte, Mirshakar Fayzullayevga ovoz beradigan. Yo'q, yo'q, cho'ntakka deylik. Cho'ntakka ovoz beradi hozir. Cho'ntak, cho'ntak. Da, cho'ntakka kim ovoz beradi? Kim cho'ntak tarafdori? Вот. Demak, ko'pchilik. Jang xohlayapmiz, prema, da, takoy 2-1 bo'lishini, to'g'rimi? Endi bank so'rang. Bankka kim? Yo'q. Yo'q. Cho'ntak yutdimi deyman-da. Da, siz har doim bankda ishlab ko'payib ketdi, bankda ishlab ko'payib ketdi deysiz-ku. Har doim o'ylik bankdan deb kechikadimi? Ha, da. O'shaning uchun cho'ntak kutadimi? Cho'ntak kutadi, o'shaning uchun bank kechiktirmasin, bankni tanlayman. Bank da haqiqatdan da. Mayli, shot mana qilsangiz, men просто boshqa temaga o'tmoqchiman-da. Mana yana bitta. Yo, endi chidaysan, Okajon. Endi bankni oxirigacha himoya qilasan va mandagi ixtiro nechasi? Mandagi ixtiro bu. Bilasizlarmi nima? Akkumulyator. Akkumulyator. Akkumulyator bo'lki olam munavvar. Nu, hozir rostdan to'g'ri keldi. To'g'rimi? Fanariklari bor. Nurli. Nurli, go'zal bu jahon. Chunki bor akkumulyator, sherlar bor. Akkumulyatorlar nima berdi? Bu energiyani boshqarish imkoniyatini berdi bizaga. Yillar, asrlar davomida energiya sabab bir nuqtaga bog'lanib qolgan narsalar endi mustaqil harakat qilishni boshladi. Oldin elektromobil bo'lmaganmi? Bo'lgan, просто sim kalta bo'lgan.
Anu bechora razetkan atrofida aylanaveradi, aylanaveradi. Hozir batareyka bor i yuradi. Uzoqroqqa boradi. Batareyka borki, biza da, to'g'ri, hozirgi mikrofonlarimiz simlik. No, men argumentimni o'zim minus qilish boshladim. Yaxshi natija o'ke bu, yaxshi, to'g'ri. Naushniklar bor, pultlar bor, kalkulyatorlar. Ну, bilasizlar-ku, qayerda bir batareyka bor, to'g'rimi? Вот уша hammas batareykada ishlaydi. Naushniklar ham batareykada ishlaydi. Batareyka borki, kardiostimulyatorlar ishlayapti. Kimnidir bobosi allaqachon rahmatli bo'lishi mumkin edi. Lekin bu kulgili emas. Yo'q, menimcha qanaqadir reja tuzdi bu sirasi. Net. Yoki oldagi odam qitiqlayapti uni degan. He, qitiqlama. Vot, batareyalar. Всё, mana endi. Da, siz. Mana ixtiroyim insoniyatga tub burilish yaratgan. Batareykami? Batareykasi akkumulyator. Hammasini o'zining ichiga sig'dirgan va o'shani paydo bo'lishi sababchi bo'lgan narsa bu ona. Bu universitetlar. Ya'ni yo'q, qaytarib berlaring meni 4 yil umrimni. Ya'ni ta'lim dargohlari. Bu hayotdagi eng katta xatoying nima desa, ikkinchisi universitet kirganim deyman. Ha, bu Tata universiteti demayapti-ku aka, umumiy universitetlarni aytaman. Birinchi universitet qayerda paydo bo'lgan, kim biladi? Britaniya? Yo'q. Yo'q. Bolonyada 11-asrda Italiya paydo bo'lgan. Italiya dedingizmi? Ha. Italiya dedi, yo'q. Mani uyimda paydo bo'lgan. Men yo'q deb sizga aytdim-da, eshitmagan ekan. Da, Italiyada Bolonyada paydo bo'lgan universitetlar shunaqa joyki. Ne to'xta. O'z vaqtida. Sen buni oxirigacha yasha. Sen nimaga bular o'zingni ahmoqroq deb aylayapsan? Buni eshitganim yo'qmi Italiyada? To'g'ri javob bersa ham yo'q deb aytib ketasan. Bu nima kamsitish? Siz haqsiz va buyuk insonsiz. Ketdim bo'ldimi? Vso. Bo'ladi oxirida. Universitetlar bo'lmasa edi, insoniyat mana shu o'zi yiqqan ilmlarini qayta ishlab yangi ixtirolar qila olmagan bo'lardi. Lekin universitetda menga bilim berganda bilganman, bu qayta ishlangan bilim. Nu, boshida bu yaxshi bo'lgan. Endi sen o'zbek universitetlar aytibsan-da, men senga haqiqiy normal bir ilm beradigan insoniyatning rivojiga hissa qo'shgan universitetlar haqida aytibman-da. Ikkalamiz universitetlar asli qanday bo'lishi kerak bo'lgan universitetlar haqida gap ketyapti. Nu, vot. Undan tashqari universitetlarni o'z vaqtida eng katta roli bu kutubxona sifatida. Ya'ni o'zi ko'p universitetlar paydo bo'lishi kutubxona avval bo'lgan, keyin kutubxonadan universitetga aylangan. Bu deganiki, bizdagi insoniyat qachondir yozgan любой ma'lumotini saqlash joyi. A bu ma'lumotlar bizga nima uchun kerak? Uni qachondir qayerdadir ishlatish uchun. Bundan tashqari, zakovatda masalan. Undan tashqari universitetlar bizlarga fan yo'nalishlarini ochib berdi. Qo'ysangiz-chi, ungacha yo'q, lekin undan oldin ham bor edi. Bu narsalar. Yo'q, umumiylik bordi. Falakiyot Falakiyot, da. Yoki ham maktablarda o'tilgan, u ta'sirlarda bizda. Ne, siz o'ylaysiz, bu falakiyot Iras universiteti, o'rtada hech narsa yo'q edi, ha? Ya, siz meni tushunmayapsiz, ilgari katta siz universitet haqida gapiryapsiz, maylimi? Sansaramasdan o'zaro hurmat saqlab gaplashsak. To'g'rimi? Ijozat eting, sizdan ruxsat so'rasam. Gapir. Demak. Ilgari qanaqa bo'lgan? Prosta osmon fanlari, yer fanlari, mana bu fanlar umumiy o'tilgan. A, uchinchisi nima u? Universitetlar esa informatika bo'lsa kerak. Yoki falsafa nima bo'lishi mumkin. Universitetlar esa fakultativ ilmga o'tgan, tushunasanmi? Katori hozir hech kimga yo'qmaydigan. Na, qayoq yo'qmaydi, yo'qadi? No, har bittasiga teni to'laysan. Endi O'zbekiston tajribasida bo'lsa agar, da, yo'qmasligi mumkin. Aslida u bilimlarni kategoriyalash, ajratish uchun juda ham foyda bo'lgan. Ilgari misol uchun bitta darsda siz ham astronomiyani o'tgan, ham geografiyani o'tgan, aralashtirib qashqa. Hozir ham xuddi shunaqa-yu, po faktu. Yo, hozir unaqa emas. O'zbekiston, endi siz O'zbekiston bilan o'ylayapsiz-da. Chet elda o'qimaganman. Men qarayman, boydan birisi O'zbekiston, siz O'zbekistonga qarshimi? Men ha, tim bo'li ajratish, pajratish deb o'ylaysiz. Men qarshi emasman. Tim bo'li Men qarshi emasman, teng bo'lya qarshi. Men O'zbekistondagi korrupsiya, bosh-boshdoqlik, tanish bilishchilik, monopoliya va shunga o'xshash barcha yomon narsaga qarshiman. Shunaqa desam bo'ladimi? Yo'q, zo'r. Yo'q demak, dushmaningiz yo'q sizni, demak. Vo, men bunaqa desam bo'lar ekan, siz O'zbekiston haqida qanday fikrda bo'lsangiz, men ham shunday fikrdaman. Mana u yaxshi gap. Nu vot, zo'rda. Siz meni kesib tashlaveringlar, men jo'nataman. Undan tashqari universitetlar nima bu? Oltin davr. Hammamiz uchun oltin davr-ku. Da. Eng zo'r davrlarimiz. Yo'q, bo'lmagan gap. Yaxshi, yaxshi. Agar universitet bo'lmasa, sizda misol uchun gastrit qayerdan bo'lardi?
İlk muhabbetlerimiz, belki kimdir o şehirde uçuraşıp uyulanıp toyamak etken... Ma, karasan kaysmaktan toku yansan işte o ilk muhabbetin üniversitede. Da. Ama deyilik... Üniversitelerine yani en katta, lübbo insonga, insoniyat kem, insonga kem, ördemi bu networking. Nimaga ko'pchilik baribir diplom olish kerak? Nimaga? Chunki institutda o'qigan odam, universitetda o'qigan odam tanish bilish ortiradi. Qanaqadir bir bilishingiz uchun men mana u bilan institutda tanishganman. Da. O'ylab ko'ringlar, sizlarga bunaqa tanish kerakmi? Networking olib keladi va aytishim kerak, institut beradigan, o'zbek institutlar hozir beradigan yagona narsa bu ilm bilim emas, networking. Shu uchun institutlarni insoniyatga qo'shgan hissasi ulkan. Qarang, odamlar institutda o'qib xotinni topsa siz bo'jayingiz topgansiz-da. I bizada g'alati, avval odamlar xotin topib keyin bo'ja topadi-ku. Biz avval bojadan boshlaganmiz. Birdaniga. Chunki shuna kelishimiz bilan, tak menga boja kerak sizga. Sizga shuni boja kerak. Bu yurtlarda yashab ketish uchun boja kerak. Xo'sh, davom etamiz foydali ma'lumotlarni. Bo'ldi, azgina davom etamiz. Azgina pauza qildik. To'xtang. Ikkita, takoy, dangal. Birinchidan Dangal dalil ikkita. Хорошо. Batareya. Hammamiz bilib turibmiz. Hayotingizda qancha narsalar batareya bor. Kardiostimulyator aytdim. Sluhovoy apparat aytdim. Lekin u quvvat tugagandan keyinchi. Yo, uni quvvat tugamaydi. Kimga kerak? Batareyalar o'ylab topasiz. Masalan, institutga olingan bilim yoki kitoblar asrlar davomida sizda qolishi mumkin. Mana qarang, yuragingiz urmay qo'ysa, u bilmaysiz nima qilasiz? Bobom bechora shuncha narsani bilaydi. Isho? Atak tugu bo'lmoq o'zaram biladi. Kardio stimulyatorlarni bez batareya qilishdan ilojini bor. Tokga tiqib qo'yasizmi? Ibi. Zaryadda turgan bobo yaxshimi yo aylanib yurgan bobo yaxshimi? Ishon. Ishon. Zaryadda turgan bobo yaxshiroq. Kamroq ish beradi senga. Nie. Batareyalar. Bu nima? Bu bespilotniy aviatsiya. И пульт уйдаги. Пульт. Қанчадан қанчагача мустақиллик керишди. Ман. Батареялар бу синган тишлар яна. Аяқга пайда қанча боланди? Не, бу бемаросатлик. Я. И камбағаллик. Да, и бунга батарея алоқаси йўқ. Сизга ҳам шуда. Ва фаросатни ҳам. В общем, батареялар. Яна нималар айтсам бўлади сизларга батарея ҳақида? Batareya. Batareyani qurvaqacha g'irz aylantirib qo'yadi. Sizlarga ilmiy narsalar vacha kerak emas. Siz endi ilmiylikka qiziqib qoldingiz, ha? Boya tushuntak, kuzatav shou. Mana qara, ukajon, men ko'zim normalni ko'radi. Men bu ilmiylik uchun to'qqanman. Davom etamiz. Qarasan degin. Menga qara, qaqit qoldi. Bekke, koşma benden, koşma! Koşma, kolumun gibi düşeceğim o kadar ben! Yaramaz, ketip koptu dedi. Şimdi yaş oradan mı dedi? Ahmak, bunu yakma başka. Hoş. Oğuz veremiz. Batareye bor ki, bana kim orayla da tızası da uca oğruk payı dobugen. Bilesin ama oldun tuyla da video çile kabil bilen yuraydı. Kançadan kança mast amakili uca kabilge kokulup yıkılgen. Na syomka qilib keladimi mana tortada kabelini. Yana syomka qilaman. Ya bolaja, unaqa pakelin emas bular. Da, yangi pakelin, yangi, da. Вот, но qayerdadir bizani ko'rib turgan kardiostimulyatori bor odam eslaydi. Вот shunaqa davrlar ham bo'lgan. Ko'rsin ish qilib. Da, noutbukining batareyasi yetmay qolgan. Agar batareya bo'lmasa, anu qo'shiq bo'lmasdi. U любви нашей села. Батарейка. Вот, нима турди? Оу-оу-оу, ее. Батарейка. Вот, аныш кошук. Ажайып кошук. Билайдан билишини. Ахыр бу биздинг икимиздинг кошугубузку. Яман, инчидику. Икинчиси. Яман тарафлари ҳам бор батарейканинг. Уни ҳам айтишим керак. Мен честно ғолиб бўлмоқчиман. Шунчаки экологияга улкан зарари. Бошладик. Я, у еринда. Экологияга улкан зарар. Гайлан рациясы ишлайди батарейкада. Ha? Gaylan ratsiyasi batareyada ishlaydi. Ha, gaylan ratsiyasi. Nima qildi? Yaxshi emasmi? Biror kimdir tezlikni oshirib, haddan ziyod tez yurib, avariyalar bo'lyapti mana. O'shlar bir-biriga e'lon beradi. Pish, qana ishla, ishla, ishla. Yo'q, ratsiyaga chalg'ib o'shani ko'rmay qolibdi. Rahmat, zo'rga qutqardim. Men xabarim yo'q biz tolerantni politkorrektni shouligimizdan. Yana nima aytaman sizlarga? Soatlar ham batareyada ishlaydi mana misol uchun. Любой narsani ayta-ring. Krasovka. Бор! Бор!
Да, чинкер-чинкер орқада музыкача ёнайды. Светчалары бар. Бази батарейкалиги хотинлар ҳам чиққан ўзи. Японияда. Керак эмас аргументингиз, но окей. Сиз бу мавзуга шунчалик чуқур киришдингизми? Неш билекан? А, кайсы модификациясы? Не, кайсы модификациясы болсам, икки тосаң скидкасы бар. Я, аке, фул варианты, и кора. Мая, карасам ман, божам билан кибер божа бу мавзуга. Оза перегрузки бозалиги бошларда оза. Машин шунака танланадик. Маслахат бермейман, маслахат бермейман, чунки эң керек пайтта батарейкасы өтүрүп калышы мүмкүн. Яни оокат пишерткен пайтта. Ну да, конечно. Ёки вот, азыр силерге башка нерсе айтмайман. Чунки шунусу жетерли. Деп ойлайсыз. Жетерли, да. Хаддан ташкары жетерли. Мисал үчүн, сан аппаратчаң менен саколуң алсаң болот, төккө тыкшың шарт эмес. Va batareykalar plastiklar kabi, plastik idishlar kabi 300-400 yilgacha saqlanib qoladi va sifat tuzurdi. Va bizning ekologiyamizga va bizning dunyomizga misli ko'rilmas darajada zarar keltiradi. Keling, bo'yli qilaylik o'zimizni xuddi 300 yildan keyin yerni ahvoli bizni qiziqtiradigandek tutishni. Qiziqtiradi? Da. To'g'risida prosta hisoblaymiz. Evarayizam 250 yilda o'lib ketgan bo'ladi. Yo'q, panna varang. Panna varang. Mana birinchi marta eshitdim to'g'ri. Panna varang. Panna varang u kim? Kalla varam yo'q. Panna varang. Panna varra. Menimcha aka, agar osmonlarda yurgan paytda bittasi kelib, "Bobo, men sizni panna varangizman, sen tiring qalay" deyman. Men uni eshitmasam ham kerak. Yo'qol, yo'qol, salfetka olmayman deyman. Panna varra. Panna varra kim? Panna varra, polyak ne varami? Pani etkazi bor ne var? Ya, daji panna var emas, panna varangni navarasi uchda yashatgan bo'ladi. Icho, ha, o'zining problemasi o'zi hal qilsin, menga nima? Men o'ylamayman, Amir Timur hamma yo'qni bosib olayotgan paytda menga qaranglar, musurlar yig'ishtirib ketinglar lekin. Kelajak avlod. Ne, menimcha biz o'zimiz o'ylashimiz kerak. Hay, maksimum bachalarimizni, maksimum. И всё. А демак сен табиатни муҳофаза қилишга қарсисан? Йўқ, мен табиатнинг ифлосларини тирмаслик тарафдориман. Lekin hozir deng. Lekin menga xalaqit bermasa. Kim senga xalaqit beryapti bucha? Ну, misol uchun menga batareyka bilan yurish yaxshiroq, chim 300 yildan keyin bachalarim batareykani hidini sezmasligidan ko'ra. Na. Batareykalar yursam shunda olsa? Yo'q. Say, ovozga qo'yamiz bolalar, bo'ldi, yetadi. Menimcha. Ovozga qo'ysam shart emas, hammasi aniq-ku, bo'ldi. Batareya yutadi, конечно. Ye. Abdullajon. Qarayla mana ikkita tilakda agar kimdir hozir universitetga ovoz bersa, eng kerak paytda ularni har doim batareykalarni o'tirib qolsin, liboy narsada. Ey, menga qara, qarg'ish kimdir, kimdir agar yana zapreshonni priyom. Qarg'ish. Ey! Qarg'ish. Qarg'ish. Boshida sizlar bilan, masalan, bilan oxirida qarg'ish bilan jo'natyapti. Shakarjon, qonunlarda yozilgan qarg'ish onani do'sti olib kelishi mumkin emas uchovga. Hammasi halol bo'lish kerak. Halol, halol. Shunday. Onan do'sti ham mumkin emasmi? Yo'q. Hop, o'tdi. Bu anaqa nima? Doping bu. Doping ishlatish mumkin emas bu shouda. Mana men ko'rdim onasi duo qilganligini. Yo'q. Boshqa ish uchun duo qilgan qamalmasin degan. Yo'q, ikkinchisi bor, uni bilasiz o'zingiz nima deb. Uni bilaman, undan xabarim bor. Ana shunaqa. Bo'ldi, tak, Abdullajon. Bu safar endi tomoshabinlardan boshlaymiz. Yo, siz so'rangda. O'rganing, oldinga chiqishdi. Qo'rqmang. Yaxshi, yaxshi. Urmaydi, tishlamaydi, yaxshi odamlar. Menimcha. Chiqishda kutosam, yaxshi, nima deb. Haliga mushti. Tak. Mash uchun birinchi gapirmas ekan. Boy o'zim gapir. Imkoniyat berdik, hali delikka bola bormi? Bilmayman, aytdi shunaqa deb. Haligi dedi. Haligi tak dedi. Bo qala delik. Bo quloq ham ketibdi-ku. Chap taraf ketibdi. Quloq ketmagan. Bular uyda haligi deb faqat qala delikni aytadi. Ha, lekin to'g'ri. Da, rahmat qutqaring. Ana, boshqalarga qayerda haligini ustida. O, da. Вообще-то men tak dedim. Men dedim. Tak degan ekan. Yo, xullas, haligini o'tirishdi. Yo'q. Ne, haligi bizda zapis bor, kimdir eslab qoldi-ku? Yo, men tak dedim. Ne, tak. Haligi deb gap boshladi. Hali esimda. Men Abdullajon gapirgan hamma joylar esimda. 3 marta subyektivda gapirgan, 4-marta hozir gapirdim.
Mana tak haliga xaladinlik debdi. Tak haliga xaladinlik Jamshidaga o'tadi. Xo'sh, xo'sh, endi Abdullajonning fikrlarini eshitaylik. Qaranga zamonni. Tak. Qanaqa xaladinlik? Yana xaladinlik deydi bu. E, причём это трактор? Какой трактор? Синий трактор. Па-па-лям, па-па-лям, синий трактор едет к нам. У него в прицепе кто-то песенку поет. А ну, малыш, давай, попробуй отгадай. Кто же, кто же, кто же, кто же песенку поет? Правильно, чучка! Да. Haliyam men qo'shilmam men. Shunaqa joyi bor-ku, kura-kura-kura. Ne, sizlar tushunishingiz uchun meni qacha bu bolalarim eshitadi. Bu o'zi eshitgan. Bu prem ba'zida YouTube'ga kirib post qilib o'zi ko'radi. Mashinada ketayotgan. Da sketch qilib olgan bo'lsa menimcha kerak, o'zingiz telefoningizga. Klipa olganman ikkita. Sho, tixa, xolajon, Abdullajon. Jim, Abdullajon. Bo'l, sho, xolajonlik. Batareyka universitet kim-kimga ifsa bo'ldi. Bir og'iz qarab yig'ib tushlab tashadi-ku. Bo'lar menga hormat. Kim-kimga ketdi o'bir? Aga, mamni artib oling, sizga tegib ketgan 3-4-tasi. Ya, men tez-tez gapirmasam ato uje. Ne получается? Tez-tez gapirmang, normalno. Kim universitetga ovoz beradi? Kim universitet taraf? Hamma Хорошо. Да, бұлаге университет керек. Бұншалық бейтарбе бөлі бөмейді. Хамма университетке... Дуа қылыш мүмкін көк, қарғаш мүмкін мәс. Хамма университетке қарсай чәлгеліңі, ярым ұмыр университетті өтсін. Нұмаге, ілім нізлап. Хош, кенгісі. Кім батарейкаге ауаз береді? Mana, mana haqiqiy, aqli rasso, bilimli, farosatli. Mana, mana, yuzidan nur yog'il, mana haqiqiy odam. Mana kelajak kimni qo'lida? Yaxshiyamki, shular bor, ana ular bizga ta'sir qila olmaydi. Boringlarga shukr. Ey, iloyim bolalarim sizlarga o'xshasin. Ну, hammalarga emas, prem qarab turibman, to'g'risi. Xabar. Ushta to'talarsiz kerak. Ну, har qira har bir ilaga, misol uchun, ну, sizda soqol zurisi ekan. Men ko'p bo'lsin deb aytasin deb o'ylayapman. Bolalarim sizlarga. Abdullajon nima deydi? Abdullajon, siz kim taraf? Gapirishni turinglar, prosta gapiring. Prosta ayting, xalq tarafmisiz yo Allohdami? Универ, и все. Да, конечно, конечно. Рубер, озарча ислам алкаладин. Юра, сам сейеп. Так. Хош, ислам, Джон. Ислам. Ислам. Көйлінге құлақ тұт. Ең тоғыры қарарыны у береді. Халадинліктен кем олып шық кетті сізді? Аке. Халадинлікке. Нема оп кіршімді айтсайла, ұшанге берем ауазымды. Е, бор, айтканча, сілан хабарын ек, ислам, ауыз сотылады кө. Да? Пора хорман. Nagila aytibman mana. Mana bir-bir. Mana aytaymi nima? Ikkalalarga ham muhim hozir. Aytaymi nima? Sizga g'alaba olib keladi. Sizga esa o'yinni davom ettirishga yordam beradi. Sen bekor ikkita bo'lsa o'rtasiga kirding. Sen qanaqa bo'lmasang men seni boringcha qabul qilaman bir. Kompliment ham anaqa bering. Biror nima taklif qiling. Ash kompliment emas bo'lsa. Yo'q, yo'q. Kam bu kompliment. Mana qanday deyman? Islom sen narkoman bo'lib ketsang emas, jo'rang bo'laman. Yana mi? Bo'ladimi? O'zi endi tashading. Islomjon, sen bu dunyoda men ko'rgan insonlar orasida borsan. Men ham qiziq bo'ldi, davomiga nima deysiz hozir? Ajib. Qo'sh. Ajib bir hislatga, ajib bir xulqqa. Aha. Ajib bir axloqqa. Aha, imkoniyati bor odamsan. Ajib bir ko'ngilga, insoniy ko'ngilga ega bo'lgan bir yaxshi insonsan. Misol uchun o'lganingda
tobutni boshida men bo'lardim-da, karoch. O'lganingda bu o'lgan bo'lasa, sendan katta bu. Sen bilan holini o'zim jon deb yig'laymiz. Da. Sen borki. Olam munavvar. Hali uni ashrasam borku. İslam canım, İslam can ginem. Ko'zlaringiz nechun bo'ldinam degani borku. Da. O'shanga aytilgan o'sha. Qanchalik kechikkan so'zlar. 10 yil oldin bizni ko'tarib ketaylim. Isajon. Boshiga zardori bo'lay. Isajon uydan chiqsa hamma qizlar uning qo'li. Chaqtini chaqtar. Ne qolganini o'zing ayt. Daxtar. Qarzingni qaytar. Ibi, ibi men kechdim. Ya, bu qarzini hamma oldi qarzini so'rayapti, hey, qara. Ey, sen kechgan bo'lsang men undan qarz, buni menda qarz yo'q da zo. Ne bu sarhasizligingdan? Qachondir yo'q deb endi maqtanishini qaranglar. İslam, ana shuncha mi sevgi muhabbat, eshitding-a? Yoki 1 kilo go'sht. 200 qo'shing, 200 gram. 1 kilo go'sht, bitta kasha. Bachang ham borku ishdan chiqibdi. Sizlar yeb o'tirsalar, u qarab tursa g'alati. Kasha kattalarnikidan. Davay. So'ng. Da. Emagra bozor qilib kelayinga. Bir paket bo'lmagan. 18000. Da. Bir maza qilaylik. İslam. İslam. İslam, İslam. Go'sh, pish. Mayda chuyda. Kelemas. Mana. Opa, opa. Qani? Go'sh. Qarama, baribir o'zi oladi. Bo'ldi, Islom, endi bu yoqqa qarorsan-da. Mana bechora Abdullajon auksiondan xabari yo'q. A chu tak mozhno bylo, dedi-da. Shunaqa edi. O'shaning uchun oxirgi ovoz berganman. Oxirgi marta chu tak mozhno bylo degani Jamshid subyektivni sotib chiqib ketgan dedi-ku. Ma kovrigimni olay qaydi. Xolodilnik. Так. Bizda universitet hamda yo, go'sht. Suti bilan, kasha. Yo, yo, sut adilni go'sht suti bilan bo'lmaydi-ku. Bu slishkim svejiy go'sht. Menimcha u sigir bo'lsa kerak. Go'sht suti bilan. Sigir-ku. Da. Qaraylar, batareya. Da. Universitet. Da. Batareya universitet. Da, men ishonchim komil, mana shu batareyalar ham universitetlarda o'ylab topilgan. Doktorlar, chunki talabalar, malaki buni ishlatish uchun, boshqa qilish uchun, hammasi uchun bilim baribir birinchi o'rinda turadi. No, bilish kerak, lekin uyda go'sht bo'lgani yaxshi. Yo'q, men universitetlarga ovoz beraman lekin. Shakar. Bu kunni eslab qol. Tushundingmi? Sen Islom Karimov bilan til biriktirgan kuning nima? Har birimiz eslab qolamiz bu kunni. Bu g'alaba meniki emas. Konechno, meniki edi. Bu g'alaba. Bu g'alaba universitetga ovoz bergan hammaniki va Islomniki hamda Abdullajonniki. Bu g'alaba xalqniki. Bu g'alaba. Ne xalq menga o'xshadi? Bu g'alaba insoniyatniki. Bu g'alaba bilimning g'alabasi. Bu g'alaba ilmning g'alabasi. Yo'q. Da, вообще yo'q. Men qarasiz deputatlikka nomzodingiz qo'yganda qayerda edi shuncha gap? Menga ovoz bersalaringiz asfal qilaman.
Mana shuncha talantingiz bor ekan. Ну, короче, hammamiz bilib turamiz, ko'rdingizlar, qanaqa haqqoniylik bo'ldi, qanaqa narsa qaysi tarafga qarab ketdi da. Biz bildikki, mana unga oilasi, farovonligi, bolalaridan ko'ra Nozimning qalbini quvonchi muhimroq ekan. Bu o'ylayaptiki, bugun bu bunga yordam qildi, ertaga kulgilik to'ldi, bu bunga yordam qiladi. Bilmaydiki, bundan marazroq odam faqat mast Nozim. Yo, mandan marazroq odam faqat san shakar. Jo'ra-jo'r. Hammaga aytmayman deding-ku. Lekin biz sizlar bilan g'olibmiz va bular o'ziga qanaqa hal qildi bilmadim. Men baribir sizlarni ko'rgandan xursandman. Katta rahmat kelganingiz uchun. Barchaga rahmat. Ha. Sizlar sizlar eng zo'r tomoshabinsizlar. Navbatdagi oltin. Bo'l eshitmayman tamom. Ana shunaqa mag'lubiyatni tan ola bilish kerak. Fu. Kamera uchun nima deb qo'yadi? Da, aytaman. Demak, sizlar ham marshakar fu deb yozinglar. Chunki kanalga obuna bo'ling. Like bosing va albatta siz eng yaxshisiga loyiqsiz. Biz buni to'g'rilaymiz. O'sha uchun kulgilar shou yaqinda olinadi. Chunki sizlar yaxshisiga loyiqsizlar. I magnitni ham ko'ringlar. Magnit nima? Xaladinlikda gap aka. Xayr, sog' bo'linglar.